Keskin raqobat va shaxsiy manfaatlar tufayli bir firma bir asrdan ko'proq vaqt davomida omon qolishga muvaffaq bo'ldi va bu jarayonda Wall Street ramziga aylandi. Wall Streetdagi eng yaxshi risk menejmenti ko'pchilikni hayratlantirgan ham, nafratlantirgan ham Goldman Sachs banki. Bugungi ko'rsatuvimizda moliya dunyosi bu korporativ shafqatsizlikni rivojlantiradigan madaniyat ekanligiga amin bo'lasiz. Esingizda bo'lsin, moliya dunyosida bir bank Goldman kabi g'olib bo'lish uchun yutqazganlar bo'lishi kerak. Bu industriya tabiatida hamma ham g'olib bo'lish ko'zda tutilmagan. Yilda yahudiy muhojir Markus Goldman kiyim-kechak biznesidan kichik boylik orttirganidan so'ng moliya sohasida ishlashga qaror qildi. U kichik korxonalarning debitorlik hisob raqamlarini tezda naqd pulga aylantirish zaruriyatiga ehtiyojni his qildi. O'sha paytda kichik biznes uchun bankdan kredit olish qiyinroq bo'lgan. Goldman ularning qisqa muddatli qarzlarini chegirma bilan sotib olishni taklif qiladi va keyinchalik boshqa investorlarga va bankirlarga qimmatroq narxda sotadi. Ushbu qisqa muddatli kreditlar keyinchalik tijorat qog'ozlari deb ataladigan moliyaviy aktivlarga aylanadi. Taxminan o'sha paytda bu investitsion banking sanoatining endi boshlanishi edi. Ko'proq kafolatlangan xavfsiz moliyalashtirishni ta'minlaydigan tijorat banklaridan farqli o'laroq, Goldman Sachs kabi firmalar risk nuqtai nazaridan xavfliroq moliyalashtirishni ta'minlaydi. Shuning uchun investitsion banklar atamasi qo'llaniladi. 10 yil o'tgach, Markus Goldman o'z biznes g'oyasi orqali yiliga 30 million dollarga yaqin tijorat qog'ozlarini sotishga erishadi. O'sha davrning o'rtacha umr ko'rishidan allaqachon yoshi oshib ketgan 60 yoshli Goldman nafaqaga chiqqanidan keyin oilaviy biznes gullab yashnashiga ishonch hosil qilish uchun kuyovi Samuel Sachsni sherik qilib oladi. 1896-yilga kelib, Sachs firmaning kapitalini 6 million dollarga ko'paytiradi. Tijorat qog'ozlarini chiqarish va savdosi bo'yicha biznes tez orada o'z potensialiga erishadi. O'sish uchun ularga keyingi katta narsani topishlari kerak edi. 19-asrning oxiriga kelib, Sachs kompaniyalarining birlamchi ommaviy taklif, ya'ni AKA IPO'larni olishni yo'lga qo'yadi. Agar siz o'z kompaniyangizni aksiyalarini, ya'ni egalik qiluvchi qimmatli qog'ozlarni birinchi marta chiqarayotgan bo'lsangiz, bu IPO yoki birlamchi ommaviy taklif deb ataladi. Our initial public offering. Tasavvur qiling, siz xususiy kompaniyasiz. Yakka o'zingiz yoki bir nechta hamkorlaringiz bilan kompaniyaga egalik qilasiz. Maksimal potensialga erishib, yanada kengayib, korporatsiya darajasiga ko'tarilmoqchisiz. Lekin birdaniga katta kapital bilan sizning biznesingizga qo'shiladigan yangi hamkor qidirish bu juda ham qiyin. Yagona yechim kompaniyani ommaviylashtirishdir. Ya'ni kompaniyaning bir ulushi qiymatida qimmatli qog'ozlar chiqarib, IPO, Initial Public Offering ommaga sotuvga taklif etasiz. Misol tariqasida 1 milliard AQSh dollarida jalb qilish uchun kompaniyangizni 10% ulushini 100 million dona qimmatli qog'ozlar har biri nominal narxi 10 dollardan qilib belgilab chop etasiz va sotasiz. Agar sizning kompaniyangiz qiziqtirib, kelajagi bor bo'lib trendga uchrasa, millionlab investorlar darhol sizni aksiyalaringizni sotib olishadi. Xo'sh, bu nima beradi? Siz uchun imperiyangizni yana ham kengaytirgani, yana ham kattaroq qilgani 1 milliard AQSh dollari boshqaruvingizda. Sizni qimmatli qog'ozlaringizni sotib olgan sarmoyador esa 1 yil o'tib kompaniyangiz rivojlanib, aksiya narxlari tepaga o'sib ketgan bo'lsa, misol uchun 10 dollardan 25 dollarga o'sgan bo'lsa, pullarini 1.5 baravarga o'stirishgan bo'lgan bo'ladi. Misol uchun aksiyalar, siz chiqargan aksiyalarning bir qismi dividendlik bo'lsa, yiliga ular 4-5% dan dividend ham olishadi. Bu misol bilan biz juda ham soddalashtirdik sizga mexanizmini tushuntirish uchun. Hayotda esa bu juda ham murakkab amaliyot bo'lib, siz sotib olgan qimmatli qog'ozlar keyinchalik yil sayin narxi tushib, 1 dollardan ham pasayib ketishi mumkin. Xo'p, IPO nimaligini tushunib oldingiz. Endi asosiy mavzuyimizga qaytsak. Biznesingizni kengaytirish, IPO chiqarishingiz uchun odatda investitsiya bankiga borasiz. Ular bilan buni qanday qilish haqida gaplashasiz va investitsiya banki siz uchun bu muammoni underwriting orqali hal qiladi. O'sha paytda IPO industriyasi Yevropa merosiga ega bo'lgan ko'proq elita firmalarga tegishli edi. Yahudi firmasi sifatida Goldman Sachs qandaydir outsider edi. Ammo Goldman Sachs ishonch bilan IPO underwriting biznesiga kirishiga qaror qiladi va ularning bu borada o'zgacha g'oyasi bo'lgan. Ular yahudiy kompaniyasini ommaga e'lon qilishdan boshlashadi.
1897 yılda Sears'ning sofboyligi 250 000 AQSh dollarini tashkil etgan bo'lsa, 1905 yilga kelib u 37 million dollar daromad va 208 million dollar sof daromad oldi. Bu IPO uchun mukammal nomzod. Ammo Sears'ni ommaga e'lon qilish Goldman Sachs'ning yolg'iz o'zi hal qila oladigan ish emas edi. Goldman Sachs boshqa yahudiy firma Lehman Brothers bilan hamkorlik qilishga qaror qiladi. Birgalikda ular Sears uchun 30 million dollarlik oddiy aksiyalarni va 10 million dollarlik imtiyozli aksiyalarni yozadilar. Ikkala firma ham ushbu bitimdan misli ko'rilmagan miqdorda to'lov oladi. Muvaffaqiyatlari natijasida ko'plab kompaniyalar ularning mijozlariga aylanishadi va 1914 yilga kelib Goldman Sachs Wall Streetdagi taniqli investitsiya bankiga aylanadi. Henry Goldman hatto AQSh federal zaxira, ya'ni AQSh hukumat markaziy bankini tizimini yaratish uchun dizayner bo'lishiga taklif qilinadi. IPOlar biznesi qanchalik yaxshi bo'lmasin, lekin ular davriy biznesdir. Aksiyalar va obligatsiyalar chiqarish uchun millionlab to'lovlardan foyda olgandan so'ng Goldman Sachs endi o'z pullarini qayta investitsiya qilish yo'lini topish kerak. O'tgan asrning 20 yillarida Amerika tarixidagi moliyaviy industriyaning eng katta buqa usuvchan bozorlari bo'lgan. It was a boom like we've never had. There was a belief that we were in the Emerald City. Think about the roaring 20s. It was the go-go. Everybody was optimistic. Markets were soaring. When it's so easy for anybody to go get out a loan and then go speculate. Opportunist sifatida Goldman Sachs undan to'liq foydalanish payida bo'ladi. U 1 million dollar kapital qo'yib, savdo trading korporatsiyasini tashkil qiladi, lekin darhol ommaga ko'proq aksiyalarni 10 baravar qimmatga sotadi, chunki odamlar o'sha davrda har narsaga ishonishar edi. Natijada trading korporatsiyasi 93 million dollar yig'adi va ularning dastlabki sarmoyasi deyarli 10 million dollarni tashkil etadi. Bugungi kunda kompaniya ko'proq yoki kamroq SPAC, maxsus maqsadli sotib olish korporatsiyalari ishlash tizimiga o'xshaydi. Ko'rib turganingizdek, moliyaning bir asr ichida ahamiyati o'zgargani yo'q. Biznes o'sha-o'sha. Deyarli havodan pul ishlagandan so'ng Goldman Sachs ko'proq investitsiya trustlarini yaratmoqda. Chunki bozorda ular uchun pul to'lashga tayyor odamlar bor. Bu 2000 yillarda bo'lib o'tgan z.com pufakidan yoki yaqinda bo'lib o'tgan kriptomaniyadan farq qilmaydi. O'tgan asrning 0-chi yillarida siz investitsiya uchun ishonchni shunday havodan yaratishingiz mumkin edi. G'oyani ommaga yetkazing va bozor buni bir pasta sotib oladi. Day by day we were nearer to the final triumph over poverty than ever before in the history of any land. Lekin hech narsa abadiy bo'lmaganidek, bu yaxshi davrlar ham bundan mustasno emas edi. Oxir-oqibat oltin davr tugadi. 1929 yil, 29-oktyabr. Half the active manpower of the United States drifting helplessly in search of work. Marriage is off 22%. Birth rate down sharply. Suicide rate 40% higher. Bu halokat Amerika o'zining qisqa tarixida ko'rgan eng yomon iqtisodiy holatlaridan edi va Goldman Sachs savdo korporatsiyasi deyarli hech narsaga aylangan. Yuzlab million dollarlar osmonga uchib ketdi. Va Goldman Sachs 13 million dollar sarmoyasini yo'qotdi. Bir yil ichida yuzlab investitsion trustlar barbod bo'lib, investorlar va investitsiya banklari o'zlari bilan tanazzulga olib ketishdi. Goldman Sachs halokatdan omon qolishga muvaffaq bo'ldi va hayratlanarlisi mijozlarni saqlab qolishdi. Barchasi bitta odam, Sidney Weinberg tufayli edi. Sidney Weinberg Brooklynlik kambag'al oilada o'sgan. U 11 farzandning 3-uchinchisi bo'lgan. Oilani qo'llab-quvvatlash uchun u maktabni erta tark etishga majbur bo'lgan. Lekin Sidney yosh yigit bo'lsa ham, qattiq ishlashga tayyorligini va tizimda ishlash qobiliyatini ko'rsatadi. Goldman Sachsda farrosh sifatida boshlagan Sidney 15 yil ichida kompaniyaning eng yuqori pog'onasiga ko'tariladi. He had a tremendous capacity for connectivity with other people. It was impossible to not like being with Sidney Weinberg. Yuqori joylarda do'stlar orttirish qobiliyati bilan Weinberg investitsiya banki biznesining ko'p qismini Goldman Sachsga, shu jumladan General Electric bilan faoliyat olib borgan. Goldman Sachs Trading Group qulagandan keyin ham Sidney'ning mijozlari firmada qolishga qaror qilishadi. Goldman Sachs'ning muvaffaqiyatli qaytishi Sidney Weinbergni har qachongidan ham faol va kuchli qildi. Shu shijoati orqasidan shu vaqtgacha hech kim eplay olmagan ishni, ya'ni Ford Motors'ni IPO'sini chiqarishga kirishadi.
Ford Motors revolyutsioner tadbirkor Henry Ford tomonidan asos solingan yirik avtomobil ishlab chiqaruvchi kompaniya. Sense of consumerism, how one can sell a vehicle at its cheapest. You know, sometimes populists and politics talk about a chicken in every pot. Henry Ford wanted a car in every driveway. 1956-yilga kelib, Ford Amerikadagi ikkinchi yirik avtomobil ishlab chiqaruvchisiga aylandi. Uning IPO'si har qanday investitsiya bankiga boylik deganidir. Trusted Wall Street. He thought Wall Street was gambling and that it was to rip off the folks. Hatto JP Morgan Jr. ham bir vaqtning o'zida Ford'ning IPO'sini eplay olmagan. Ford was a great man but not a good man, and you know, was really devout anti-Semite. So we can never mistake greatness in business for being a great person. Henry Ford vafot etganiga 9 yil bo'lganda uning nabirasi Henry Ford II kompaniya rahbarligiga keladi va u butunlay boshqacha inson bo'lgan. Sidney Weinberg uchun bu katta imkoniyatdir. Breakthrough came in the 1950s when Goldman was allowed to underwrite the IPO of Ford Motor Company, given that Henry Ford was considered anti-Semitic, sort of a sea change on Wall Street. Daromad ortib borayotganligi sababli Goldman Sachs ularni qayta investitsiya qilishning ko'proq yo'llarini topishi kerak bo'lgan. Ma'lum bo'lishicha Goldman Sachsdagi kichik savdo trading bo'limi insiderlik jinoiy ish bilan shug'ullangan. Ushbu bo'limni Wall Streetdagi afsonaviy trader boshqargan. Gustav Levy. Amerika yuksalmoqda. Fuqarolar urushidan so'ng mamlakat misli ko'rilmagan tez iqtisodiy o'sishni boshdan kechirmoqda. Birgina industriya iqtisodiy farovonligini mukofotini boshqa har qanday sohaga qaraganda ko'proq olyapti. Bu Wall Street. Taniqli investitsiya banki bo'lgan Goldman Sachs Amerika bizneslarini kengayishi uchun kapital jalb qilib, ularni IPO'sini yozib chiqarib, bu jarayonda o'zini boy va qudratli qildi. IPO xuddi oltin koni bo'lsa, Goldman Sachs kondan oltin olish uchun kurak sotuvchi yagona monopol biznesga aylandi. General Electric va Ford Motors IPO'laridan so'ng Goldman Sachs Wall Street'dagi eng daromadli investitsiya banklaridan biriga aylandi. Ammo ular uchun bu hech qachon yetarli bo'lmagan. Taniqli atama ham bor. Wall Street hech qachon uxlamaydi. Think in terms of winning. Now, naturally, if you win big in business, money follows. But that shouldn't be your objective. Your objective should be to win. To win, win, win all the time. Not sometimes, every time. Weinberg investitsion bank bitimlarining barqaror oqimini olib kelsa-da, Goldman Sachs traderlardan biri blok savdosi deb nomlangan trading strategiyasi bilan Goldmanga yana bir imkoniyat yaratib berdi. Uning ismi Gus Levy. 1910-yil may oyida New Orleansda o'rta sinf oilasida tug'ilgan Levy New Yorkda katta pul ishlashni orzu qilgan. Hisoblangan tavakkalchilik, ya'ni risk management tufayli Levy 30 yoshga to'lganda u millioner va Goldman Sachsning hurmatli top menejerlariga aylangan. Uning ixtisosli blok savdosi arbitrajning bir shakli. Levy investor katta aksiyalar paketini sotganda bozor oldindan aytib bo'lmaydigan tarzda reaksiyaga kirishishi mumkinligi sababli u investor bilan chegirma bilan xususiy ravishda narxni kelishib, keyin esa aksiyalarni bozorda asta-sekin foyda bilan qayta sotadi. O'sha paytda bozorda arbitraj uchun imkoniyatlarni keltirib chiqaradigan samarasizliklar juda ko'p bo'lgan. Daromad kichik, lekin Goldman Sachs kabi kompaniyalar juda ham katta leverage, kredit plichoqlarga ega bo'lgan. 1960-yillarga kelib, Sidney Weinbergning nafaqaga chiqishidan so'ng, Gus Levy uning o'rnini egallaydi. Va Goldman tarixida birinchi marta trader boshqaruvga keldi. Yes, the guy was a shaker, maker, a doer. Gus was in there 7 o'clock in the morning with two secretaries working with him around the clock. His life was the business. Kelgusi 10 yil ichida Gus Levy trading biznesini keskin rivojlantiradi va uni firma uchun asosiy daromad manbayiga aylantiradi. Lekin baribir Goldman Sachs ko'proq qimmatli qog'ozlar chiqarishga va keng miqyosda ularning savdosi bilan shug'ullanadi. Buning natijasida firma yanada zaiflashadi. Moliya kompaniyalari bozorda qanchalik bahaybat, qanchalik katta bo'lmasin, odatda ularni qulashi uchun birgina xato hal qiladi. Bu bozor tabiati. Goldman Sachs xato qilish arafasida.
Pensilvanya temir yolu kompaniyasi 1968-yilda New Yorkning markaziy temir yolu kompaniyasini sotib olganida Penn Central deb nomlangan mamlakatning eng yirik temir yo'l kompaniyasiga aylanadi. Kompaniya 1.2 milliard dollar qarzi bo'lishiga qaramasdan, faoliyati uchun juda katta miqdorda aylanma mablag' zarur bo'lgan. Shu sababli kompaniya yana 100 million dollarlik tijorat qog'ozlarini chiqarish uchun Goldman Sachs'ni yollaydi. Yuqori reytingga ega bo'lgan va ayniqsa Goldman Sachs'ni o'zlarining underwriter sifatida ko'rgan investorlar Penn Central'ning tijorat qog'ozlarini xavfsiz investitsiya deb hisoblab, sotib olishga qiziqishadi. Penn Central bankrotligidan so'ng uning tijorat qog'ozlarini sotib olgan investorlar pullari deyarli yo'q bo'lib ketadi va investorlar darhol Goldman Sachs'ni noto'g'ri ma'lumot uchun sudga berishni boshlaydilar. Qizig'i shundaki, Milliy kreditlash idorasi moliyaviy aktivni baholash agentligi qimmatli qog'ozlarni juda ham yuqori baholagan. Chunki underwriter Goldman Sachs bo'lgan. Tasavvur qiling, investitsion bank sizga investitsiya loyihasini taklif qilyapti. Pul tikishingiz uchun siz ishongan moliyaviy aktivni baholab beradigan mustaqil tashkilotlar sizga loyihani taklif qilayotgan investitsion bank ta'sir doirasida bo'lsa-chi, Goldman Sachs yuqori reytinglar tufayli kompaniyani ko'proq qimmatli qog'ozlar chiqarishga undadi. Oxir-oqibat sudda kelishuvga erishib, Goldman Sachs Penn Central tijorat qog'ozlari sarmoyadorlari uchun har bir dollar uchun 20 sent to'lashga rozi bo'ladi. Ya'ni yo'qotilgan sarmoyaning 20% miqdorini. Qiziq, go'yo Goldman Sachs oldindan nimadir bo'lishini bilganidek. Ammo Penn fojiasi Goldman Sachs uchun kutilayotgan narsalarning boshlanishi edi. 1970-yillarda iqtisodiy sharoitlar yomonlashgani sababli bu ko'proq qimmatli qog'ozlar biznesiga Goldman Sachsga ta'siri kuchli bo'lgan. Goldman Sachs bir necha bor Getty Oil va University Hill Foundation kabi kompaniyalarga hisob-kitoblardagi xatoliklar uchun millionlab dollar to'lashga majbur bo'ladi. Ammo bularning hech biri Goldman Sachsni sodir bo'ladigan kattaroq fojiaga tayyorlamaydi. Bir muddat Gus Levy yengilmasdek tuyuldi. U Goldman Sachs'ning butik investitsiya banki uyidan intizomli va progressiv bo'lgan elita moliya institutiga aylantirdi. Ammo so'nggi yillardagi Levy'ning stress holatida faoliyat yuritishi ko'p o'tmay o'zini ayanchli nuqtasiga yetdi. U ish safari paytida insultdan vafot etadi. Firmada Gus hammani hayratda qoldirgan, chunki u o'zini chinakam trader deb bilgan va strategiyasiga ishongan edi. Goldman Sachs uchun uning o'limi katta yo'qotish bo'lgan. O'rniga bu vazifani va Levy boshlagan ishni oxirigacha olib bora oladigan kadrni qo'yish zarurati tug'ildi. Goldman odamlari bu ishga qodir bo'lgan bir inson borligi va u Goldman Sachs'ni keyingi darajaga olib chiqa olishiga ishonishardi. Tanishing, John Whitehead. Harvard universitetida tahsil olgan John Whitehead 2. jahon urushi paytida dengiz floti qo'mondoni bo'lgan va D-Day operatsiyasi qatnashchisi edi. U Goldman Sachs biznesdan avvalgidek davom ettira olmasligini tushunardi. Firma harbiylar kabi ishlashi kerak. Har bir ishchi o'zini tutish qoidalariga, umumiy nizomga amal qilishi kerak deb bilgan. How all these new people that we were hiring, how they could be indoctrinated with the principles of Goldman Sachs, the conduct that we expected from our people. So on a Sunday afternoon and with a yellow pad, I wrote down what turned out to be these principles. Whitehead xodimlar o'z mijozlarining manfaatlarini birinchi o'ringa qo'yishga qaratilgan ish tartibini joriy qilishdan boshlaydi. We arrive at the meeting at 5 p.m. It's the Friday before the Memorial Day 3-day weekend, and guess what? We are sitting there waiting. Couple guys left, okay? When the guy showed up at 10 o'clock, 5 hours late, they said, you know, the lesson today is about waiting for people that are more important than you. And he said, someday there'll be a billionaire you need to get to. He's gonna make you wait in his lobby. Okay, you need to be conditioned for that. Whitehead rahbariyati nafaqat Goldman Sachs'ni yanada daromadli qiladi, balki mijozlar ongida ishonchni tiklaydi. Whitehead investitsiya banki biznesida g'alaba qozonish uchun Goldman Sachs eng yuqori sifatli xizmatni taqdim etish kerakligini tushungan.
yengil pul oqimi va qulay tartibga solish asosida bitim tuzish biznesining 10 yilligi 1980-yil. Kompaniyalar investitsiya banki sanoati uchun keng imkoniyatlarni yaratib, bir-birlarini sotib olish va birlashishga intilmoqda. Son sanoqsiz inqirozlarni yengib o'tgandan so'ng Goldman Sachs bozorda asosiy kuch bo'lib turibdi. John Whitehead boshchiligida 1983-yilda Goldman Sachs 400 million dollar foyda ko'radi. O'tgan yilga nisbatan 60% ko'p. Ammo o'z potensialining eng yuqori cho'qqisida Whitehead Goldmandan nafaqaga chiqadi va prezident Ronald Reagan davrida davlat kotibi o'rinbosari bo'ldi. Va o'z vazifalarini Steve Friedman va Robert Rubinga topshirdi. Rubin Goldman'da auksion savdo biznesini noldan boshlab, firma uchun asosiy foyda mexanizmiga aylantirgan shaxs sifatida tanilgan. Endi Goldman boshqaruvini o'z qo'l ostiga olganidan so'ng u firmani yanada rivojlantirishga ishonadi. Ammo ularning ortidan kutilmagan raqib kelayotganini bilmay qoldi. Yilda Goldman Sachs'ning katta menejerlaridan biri Robert Freeman insider savdosi uchun hibsga olinadi. Bir necha yil oldin Goldman Sachs KKR'ning Broadcasting Company Store'ni sotib olish shartnomasining underwriteri edi. Insider sifatida Friedman bilvosita ishbilarmon do'stiga daromad olish uchun qo'ng'iroq orqali auksionni sotish uchun eng yaxshi narx darajasini ochib beradi. Endi bu klassik insider savdosi. Shunga o'xshash ko'plab voqealar e'tibordan chetda qolayotgani hayron qoldiradi. Lekin bu safar emas. Robert Friedmanning insider savdosini o'zini merlikka ko'tarish imkoniyatini qidirayotgan bir siyosatchi payqab qoldi. Rudy Giuliani, New York Janubiy okrugining prokurori. Ammo u Robert Friedmanni jimgina jinoiy javobgarlikka tortmoqchi emas. U ommaviy tomosha yaratmoqchi edi. Shunday qilib u Friedmanni hibsga olishdan cheklanmasdan ishni iloji boricha uzoqqa cho'zishga harakat qildi va vaqti-vaqti bilan ommaviy axborot vositalariga ma'lumot yetkazib turdi. Goldman Sachs'ning obrosi loy bilan chaplandi. Investitsion bank uchun bu halokatli bo'lishi mumkin. Chunki ularning mijozlari natijada ular bilan biznes qilishdan bosh tortishlari aniq edi. Ammo ularning mijozlari qolishga qaror qilishadi. Bu safar ham Goldman Sachs inqirozdan chiqib ketishdi juda zo'r. Chunki ularning mijozlari Amerika korporatsiyalari. Goldman Sachs ularga pul ishlashda davom etar ekan, boshqa hamma narsa ikkinchi darajali ekanligini ular namoyon qilib qo'ydi. Rubin Goldman Sachs'ni 1987-yildagi qora dushanbadagi halokatdan va 1990-yillardagi huquqiy muammolardan muvaffaqiyatli olib chiqdi. O'zidan oldingi hamkasblari kabi Rubin ham Washingtonga bordi va siyosatchiga aylandi. He's the consummate honest broker and Bob Rubin will be a worthy successor to Lloyd Benson. Bob. yilga kelib Goldman Sachs 207 milliard dollar foyda ko'rdi. Uning katta qismi tradingdan tushgan. 10 yil davomida firma o'z mijozlarining manfaatlarini birinchi o'rniga qo'yish tamoyili ostida yashaydi. Ammo bu asta-sekin o'zgarib kelgan. Chunki Goldman Sachs savdo trading biznesidan ko'ra asosan o'z kapitalidan tashkil topgan kattaroq miqyosga kengaymoqda. Taxminan o'sha paytda Goldman Sachs 2 milliard AQSh dollari boshqaruv kapitalizatsiyasiga ega edi. Ammo umumiy aktivlari 98 milliard AQSh dollari. Bu juda yuqori leverage, boshqaruvda trillion dollar deganidir. Lekin muammo shundaki, ko'plab boshqaruv a'zolari nafaqaga chiqishmoqda va kapitalizatsiyadagi o'zlarining ulushini olib ketishmoqda. Bir lahzada ular shunaqa holatga tushdiki, ularga chiqarib bo'lmaydigan barqaror kapital kerak bo'lib qoldi. Yechim: ommaga chiqish, IPO. Goldman Sachs'ning o'zining IPO'si. Ammo bitta muammo bor. 1997-yilga kelib, Goldman Sachs'ning ikki boshlig'i, John Corzin va Hank Paulson bor. Xususiy firma uchun 1970-yillardan beri yaxshi ishlab kelgan ikki boshqaruv tarkibi tizimi ommaviy IPO kompaniya sifatida o'zini oqlamas edi. Faqatgina bitta qurol bo'lishi mumkin va Hank Paulson buni bilardi. I was a competitive kid. I had a little bit of what my wife ridicules as a gold star mentality. I didn't want to just learn, I wanted to learn, I wanted to get an A. Dindor nasroniy sifatida Paulson hayotda va biznesda o'zini tutish qoidalariga qat'iy rioya qilgan.
Goldman Sachs'ta Hank Paulson'ni sodiq mijozlari borligi barchaga ma'lum edi. Never been a career planner. I am ambitious and competitive. But whatever I'm doing at the time seems enormously important to me. Tabiiyki, Hank Paulson sherigi Corzin bilan til topishmaydi va oxir-oqibat firma boshqaruv a'zolari Paulsonni firmadagi yagona katta boshqaruvchi sifatida qo'llab-quvvatlashga qaror qilishadi. 1997-yilga kelib, yil davomida soliqqa tortishdan oldin 3 milliard dollar daromadni olib kelgandan so'ng, Paulson yetakchi sifatida mustahkam o'rin egallaydi. Rejalashtirilgan yangilikni ommaga oshkor qilishga tayyor, ammo hech kim kutmagan inqiroz ularning IPO rejasini buzmoqchi. LTCM Long Term Capital Management hedge fondi asoschisi Jon Merriweather oldin Salomon Brothers kompaniyasining obligatsiyalar treyderi sifatida tanilgan va dunyoga mashhur iqtisodchilar guruhi tomonidan qo'llab-quvvatlangan edi. The two risky positions taken together can effectively eliminate risk itself. Hedge fond bir zumda muvaffaqiyatga erishdi va birinchi yilni o'zida daromadi 40% ni tashkil etdi va ko'plab Wall Street firmalari bir-birlari bilan raqobatlasha boshlashdi ular bilan hamkorlik qilish uchun. Ushbu hedge fond moliya bozori tarixini chuqur o'rgangan daho iqtisodchilar tomonidan yaratilgan mukammal matematik modellar asosida ishlagan. That's an old market rule. The market will test you and do what you don't expect it to do. 1998-yilda qora oqqush deb nomlangan hodisa ro'y beradi. Ularning mukammal modellari suveren davlat qarzini to'lamaganligini hisobga olmagan edi. August 1998. Something happened no one had considered possible. The biggest country in the world suddenly and without explanation refused to pay all its international debts. Bir kun ichida LTCM 353 million dollar yo'qotadi. LTCM muammosi haqida xabar topgach, Goldman Sachs darhol o'z obligatsiyalarini bozorga sotuvga tashlab yuborishadi. Bu esa LTCM ning qulashini yanada tezlashtiradi. Ammo bu ham Goldmanga yordam bermaydi. Oxir-oqibat Fed, AQSh Markaziy banki yordamga keladi. U LTCM'ni garovga qo'yish orqali Goldman Sachs'ni qutqaradi. Esingizdami, hukumat markaziy banki tizimi dizaynerlari Goldman Sachs odamlari bo'lgan va ular markaziy bank qoshida katta korporatsiyalar uchun qutqaruv fondini tashkil etishgan. Birinchi bo'lib ushbu fonddan foydalangan tashkilot Goldman bo'lgan. Ya'ni tushunishingiz uchun, milliarderlarning biznesini qutqarib qolish uchun hukumat soliq to'lovchilardan 3.5 milliard dollar pul ajratyapti. Tasavvur qilyapsizmi, Wall Street'da ta'sir doirasi qanchalik katta. LTCM muvaffaqiyatsizligi deyarli moliyaviy inqirozga olib kelgan bo'lishi mumkin, ammo Goldman Sachs uchun faqat Goldman Sachs omon qolishi muhim edi va barcha eshalondagi imkoniyatlardan foydalanib kelmoqda. LTCM inqirozi hal qilinganidan so'ng The Dotcom pufakining eng yuqori cho'qqisida Goldman Sachs ommaga chiqadi. Goldman Sachs IPO'si. IPO doirasida Goldman Sachs 1999-yil oxiriga kelib, o'z aksiyalarining 11% ni sotdi va o'z kapitaliga 3.7 milliard dollar keltirdi. IPO ommaga chiqish uchun Goldman Sachs oldin hech kimga ko'rsatmagan, ommaga e'lon qilmagan ma'lumotlarni oshkor qilishi kerak bo'ldi. Natijada odamlar Goldman Sachs qanchalik foydali kompaniya ekanligiga amin bo'lishdi. 1998-yilgacha bo'lgan 5.5 yil ichida Goldman soliqdan oldingi 12.2 milliard dollar foyda ko'rgan edi. Hamkorlik hisobi tufayli 12.2 milliard dollarning katta qismi Goldman Sachs sheriklariga to'langan. Endi ommaviy kompaniya sifatida Goldman Sachs pul ishlashning ko'proq yo'llarini qidirmoqda. 2000-yil boshiga kelib yangi biznes rivojlanmoqda. Ipoteka bilan ta'minlangan qimmatli qog'ozlar. At $500 a ticket, they've come to hear how to buy their very own piece of the American dream. You had a huge boom in housing that made no sense at all. The financing appetites of the financial sector drove what everybody else did. 2006-yilga kelib ipoteka bilan ta'minlangan qimmatli qog'ozlar Wall Street banks uchun eng daromadli bizneslardan biriga aylanadi.
2005-ci ildən başlayıb 2 il içində Goldman Sachs 203 milyard dollarga yaxın ipoteka bilan ta'minlangan qimmatli qog'ozlarni yozadi. O'zining muvaffaqiyati cho'qqisida Hank Paulson Goldman Sachs an'analariga amal qiladi. Good morning, welcome to the White House. I'm pleased to announce that I will nominate Henry Paulson to be the Secretary of the Treasury. He's a lifetime of business experience. He has an intimate knowledge of financial markets and an ability to explain economic issues in clear terms. Trading Goldman Sachs uchun asosiy biznesga aylanganligi sababli keyingi bosh direktor Lloyd Blankfein bo'ladi. O'sha payt Goldman Sachs xuddi hedge fond kabi faoliyat yuritgan. Ularning boshqaruvida odamlarning o'nlab milliardlab pullari bo'lgan. Ularning biznes operatsiyalarida mijozlari kamroq rol o'ynashni boshlashdi. Buqa o'suvchan bozorida muammo kamroq ko'rinadi, ammo hech qanday buqa bozori abadiy davom eta olmaydi. Va ularning mijozlarini birinchi o'ringa qo'yish tamoyillari yaqin tarixdagi eng katta moliyaviy bo'ron tomonidan sinovdan o'tkazilishi arafasida edi. A new story, the mortgage meltdown. This morning in the mortgage meltdown, new numbers showing that a record number of Americans are losing their homes. More than 70 mortgage companies have failed in the last few months in America, and now the biggest of the big companies, the Bear Stearns, the big banks are caught holding the bag. Foydali biznes deb hisoblangan narsa ommaviy qirg'in qiluvchi moliyaviy qurolga aylanadi. Everybody in this securitization food chain from the very beginning until the end, they didn't care about the quality of the mortgage. They were caring about maximizing the volume and getting a fee out of it. Bear Stearns JP Morgan Chase kompaniyasiga sotilganidan keyin va Lehman Brothers bankrotligidan so'ng butun investment banking sektori butunlay vayron bo'lish arafasida edi. Ipoteka kreditlari bo'yicha katta ta'sirga ega bo'lgan Goldman Sachs Wall Streetdagi eng zaif firmalardan biriga aylandi. Goldman Sachs yana qutqaruv operatsiyasiga muhtoj edi. Warren Buffettning sarmoyasi Goldman Sachsga nafas olish imkoniyatini berdi. Tradingdagi yo'qotishlarni qoplash uchun Goldman Sachs nafaqat ipoteka bilan bog'liq aktivlardan voz kechadi, balki kredit default swaplari deb ataladigan moliyaviy derivativlardan foydalangan holda ularga qarshi short pozitsiyalarini qo'yishni boshlaydi. Goldman Sachs figured out before other firms that trouble was coming. They began to figure out in December of 2006 and they made a big proprietary bet against the mortgage market. You shouldn't be selling junk. You shouldn't be selling crap. You shouldn't be betting against your own customer at the same time you're selling to them. Tasavvur qiling, bir tinga qimmat moliyaviy aktivlarni Goldman o'z mijozlariga sotgan. Ya'ni bu mijozlar bu narsani sotib olishdan maqsadi bu narxi ko'tarilsa ozgina foyda ko'raman deb o'ylashgan. Goldman Sachsning trading bo'limi esa xuddi shu moliyaviy aktivlarga short pozitsiyalar ochgan. Tushunyapsizmi? Ular nafaqat axlat mahsulotlarini sotishgan, balki trading gruppasi uning narxlarini yana ham pasaytirish uchun pozitsiyalar ochishgan. O'sha davrda Goldmanning ommaga bo'lgan fikri biz mijozlarimiz uchun ular xohlagan mahsulotni sotishimiz mumkin. Lekin bizning trading gruppamiz bu mustaqil tashkilot. Ya'ni bu jumlalarning orqasidan chiqadigan ma'no biz o'z mijozlarimizga qarshi pozitsiya qo'yishimiz mumkin. 2008-yilgi janjal Goldman Sachs obro'sining yomonlashishining boshlanishi bo'ldi. O'shandan beri Goldman Sachs ko'plab noqonuniy harakatlarda qo'lga olingan. Ularning barchasiga qaramay, har yili Goldman Sachs zararsiz yilni yakunlaydi va ularning mijozlari hali ham firma bilan. Menimcha Goldman Sachs muvaffaqiyatining siri shundaki, ular pul topish tendensiyalarini oldindan tez payqab olishadi va tezda amalga oshirishadi. Ish bermay qo'yganidan so'ng ular tezda yo'qotishlarni qisqartirishadi va orqaga chekinishadi. Har safar boom bo'lsa, Goldman Sachs har doim birinchilardan bo'lib unga minadi. 2018 yilga kelib, Amerika retail investorlar tomonidan boshqariladigan yana bir gullab yashnagan bozor jarligida kurashmoqda. Robinhood kabi kompaniyalar bepul komissiya trading savdosini taklif qilar ekan, chakana investorlar bozorni to'ldirib, iste'mol moliyasining o'sishiga turtki bo'lmoqda. Goldman Sachs buni pul oqimini yaratish uchun yangi imkoniyat deb hisoblaydi. 2020 has seen the rise of the retail investor, and now Goldman Sachs, the firm known for catering to the rich, is preparing to offer wealth management for the masses. Investing can be an important part of creating the life you want.
so we'd like to introduce ourselves. We are Marcus and Vess, an automated way to invest from Goldman Sachs. Bahaybat ko'rinmas bozorda siz va men Goldman Sachs kabi bozor elitalariga qarshi kurashmoqdamiz. Trading yoki investitsiya faoliyatini boshlashdan oldin bir tafakkur qiling. Hozir vaqtimi? Bilimim, tajribam yetadimi? Nima uchun bu soha bo'yicha ko'plab kurslar ochilyapti? Nega atrofda bu kasb xuddi tez boyib ketishdek taqdim qilinyapti? Javobi juda ham oddiy. Siz bozorda sarmoya kiritgan pulingiz agar yo'qotsangiz, Goldman Sachs kabi katta firmalarni cho'ntagiga borib tushadi. Siz pul yo'qotdingizmi? Demak, oxirgi statistikalarga ko'ra, bozorda siz 95% ishtirokchilar qatoriga kirasiz. Ya'ni 95% inson bozorda pulini yo'qotishadi. Bu trillionlab dollar degani va bozor elitalari Goldman Sachs kabi firmalar shu pullarni hammasini yig'ishtirib o'zlariga terib olishyapti. Ya'ni katta korporatsiya uchun siz bozorda qatnashib, sarmoya kiritib, pul yo'qotishingiz qiziq bo'lgani uchun atrofingizda reklamalar ko'payaveradi. Hozir 2023-yil. Oldingi asrga nisbatan dunyo o'zgardi. Ammo Goldman Sachs hali ham o'sha och opportunistik kompaniya. Eng kuchlilarning omon qolish o'yinida Goldman Sachs ko'pchilikni ortda qoldirishga muvaffaq bo'ldi. Bu yuqori intizomli va bir narsa uchun samarali bo'lgan firma. Foyda. O'tgan asrda Goldman Sachs nishonida kompaniyalar bo'lgan bo'lsa, hozir retail investorlar. Ya'ni siz va men.